hikoya bor apandiga o'xshagan, lekin juda ibratli. Apandi bir qishloqqa kelibdi. Kelsa qabristonda qabrlar toshiga yozib qo'yilgan ekan. Falonchi, o'g'li pistonchi 1900 misol uchun 20-yil tug'ilgan, 1970-yil o'lgan, 10 yil yashagan. 1890-yil tug'ilgan, 1950-yil o'lgan, 15 yil yashagan. Hayron bo'ldi. Nima degan ekan bu deb haligi go'rkovni chaqirib qabristondagi. Mana qara, men toshda yozuvini tushunmayapman. Falon sanadan falon sanagacha yashagan deb yozyapsizlarda, keyin 70 yil 80 yil umr ko'rgan odamga 10 yil, 15 yil, 5 yil yashagan deb yozyapsizlar. Bu nima degani? Desa, bizning qishloqda shunaqa odat bor. Biz qancha umr ko'rganini emas, necha yil solih, yaxshi ibodatda hayot kechirganini hisobga olamiz. Bu odam shu 5 yil yaxshi yashagan ekan, oxirati uchun foydali hayot kechirgan ekan, o'shini yashadi deb o'sha yilni ko'rsatib qo'yilgan debdi. Desa, apanda aytdiki, bo'lmasam Issiqjon, agar men shu qishloqda o'zi musofirman, agar vafot etib qolsam, shu apandi tug'ildi-yu ketdi deb qo'yadi. degan ekan. Bu hikoyada juda ibrat ko'p. Ko'p odam 70 yil, 80 yil umr ko'radi, tug'ildi-yu ketdi bo'ladi. Dunyoga nisbatan qarashimiz ana shunday, ya'ni chuqur. Allohning roziligini topib ketish, qanaqasiga bo'lsa ham. Pul topib bo'ladi boshqa. Bu haqiqiy hayot bo'ladi. Haqiqiy mazmun shunda bo'ladi. Qolgani o'tkinchi. Ming dording, faryoding babi o'tkinchi.